Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni oshqozon qudrati va imkoniyatlari mavzusi bilan tanishtiraman. Ovqat hazm qilish tizimi iste'mol qilingan mahsulotlarni organizm uchun foydali vitaminlarga aylantirish va tanani ovqat qoldiqlaridan tozalash kabi ikkita asosiy vazifani bajaradi. Inson hazm qilish tizimi og'iz bo'shlig'idan boshlanib, orqa chiqaruv yo'li bilan tugaydigan 9 metrli kanaldan iborat. Hazm qilish tizimining markazi bo'lmish oshqozon devori mushaklari juda mustahkam tuzilishga ega bo'lib, kishi har qanday holatda ovqatlansa ham, taomlarning aynan bir joyga tushishini ta'minlaydi. Inson tanasining vazni oshqozon hajmiga bog'liq emas. Oriq kishilarning oshqozoni semiz kishilarnikidan ham katta bo'lishi mumkin. Inson ovqat hidini sezganda yoki u haqda o'ylaganining o'zidayoq hazm tizimida so'lak ishlab chiqarilishi boshlanadi. So'lak ishlab chiqarish markaziy asab tizimi tomonidan boshqariladi. Aynan shuning uchun ham ba'zida jahlimiz chiqsa yoki juda quvonsak, ko'p ovqat yeyishni istab qolamiz. Inson iste'mol qilgan mahsulotlari o'z-o'zidan oshqozondan ichaklarga tushmaydi.